Ha qancha bo'ldi? 6,5 bo'ldi. 6,5 million so'm maoshi bo'libdi hozir. Ha. Qancha bo'lsa berasiz? Ha, 6,5 dan o'tsa o'zi sovg'am o'tdi, soat 11 bo'lib qoldi mana shu akamizga. Ber yoradan. Mana ko'rishingiz mumkin do'stlar. Mana shu ala tanamiz ham 7 million 800 ga olindi mana ko'rishingiz mumkin. Mana shu tanalarni so'raganlar uchun 7 million so'm baho qo'yilyapti hozirda. 6 million 800 ga mana shu tanamiz berilmayapti. Hurmat bo'lsa ko'rishingiz mumkin. Yaxshi semirgan tanalarimizda mana. Tanalarni so'raganlar uchun maxsus video do'stlar. Aka qancha deyapsiz tanani? 6 million. Savdosi qancha bo'ldi? Savdosi, siz qancha baho qo'yapsiz? Siz qancha baho qo'yapsiz? Mana shu 6 million so'm baho qo'yilyapti. Hozirda 5,5 million savdosi bo'layotgan ekan do'stlar. 8 million 100 ming so'mga mana shu boqilgan sigirimiz sotildi do'stlar, ko'rishingiz mumkin. 7 million 700 ga mana shu o'kizimiz ham sotildi. Bo'ylari 1.30 lar bor. Mana do'stlar, hozir mana do'stlar, ko'rishingiz mumkin 5,5 million so'm mana shu tanamizda baho qo'yishyapti. Hozirda savdosi 4,5 million bo'lib turibdi. Ko'rishingiz mumkin 1 yoshardan o'tgan tana. Juda parodali, badani yaxshi. Mol qilishga arziydigan tanalarimizdan. Javob aka, ha, bunisi qancha? Molingiz necha pul bo'ladi? Yaqqa qarating. Yaxshi, o'rganib. Qancha deyapsiz tanani aka? Tanani 5 deyapti. 5 million savdosi qancha bo'ldi? Savdo 44 million. Savdosi mana 4 million 400 bo'libdi. Bu ham 1 yoshardan o'tgan, ha? 1 yoshardan o'tgan tanalardan bu ham. Kelishtirib beriladi. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu ham mol bo'ladigan mol qilishga yaxshi tanalardan mana ko'rishyapti. Hammaga alanga sabundek javlakan. Aka qancha deyapsiz tanani? Qaysi tanani qancha deyapsiz? Tanani qancha deyapsiz? 52 deyapti. 52 ga savdosi qancha bo'ldi? 5 million 200 ming so'm mana shu tanamiz baho qo'yilyapti. Hozirda 4 million 400 narxi bo'lyapti. Har xil bo'lyapti. Ko'rishingiz mumkin bu ham. Va mana boqilgan sigirlarni ham ko'rsatib o'tib ketyapmiz. 10 million so'm egasidan undan baho qo'yilyapti. Hozirda 8 million so'm 8 million so'm narxi bo'lib turibdi. Ko'rishingiz mumkin boqilgan sigir so'raganlar uchun. Yaxshi sigir semirgan sigirlarimizdan. Bozorda soat 10 dan oshdi, hali ham mollar juda ko'p. Mana boqilgan sigirlarni so'raganlar uchun mana yana ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Katta sigirlar mana. Va mashinamiz hozirda 11 milliondan mashinalarni savdosi. Mana boy juda katta sigirlar, boqilgan semiz sigirlardan. Mana ko'rsatib juda yaxshi semirgan sigirlarimiz 11 milliondan oshsa sotiladi do'stlar. 8 million so'm baho qo'yapsan. Savdosi qancha bo'ldi? 7,5. 7,5 million so'm hozirda mana savdosi bo'lib turibdi. Boqilgan sigirlarimizdan mana 5 pul bo'lapti. Mana ko'rishingiz mumkin. 7,5. Qancha bo'lsa berasiz buni? 7,5 dan oshsami? 7,5. 7,5 dan oshsa mana sotiladi mana sigirimiz. Mana yana tanalardan ko'rsatamiz. 5,5 million so'm hozirda mana shu baho qo'yilyapti. 4,5 million, 4 million 400 savdosi bo'lib turibdi mana ola. Tanalardan mana boqiladigan tanalardan mana shularni ko'rishingiz mumkin do'stlar. Va mana yana 1 yoshdan o'tgan tanalarni ham ko'rsatyapmiz. 4 million 300 ming so'm baho qo'yilyapti. Hozirda 4 million 100 ming so'm bo'lib qopti. Soat 10 dan oshdi do'stlar mol bozorida. Videolarga like bosishni hamda obuna bo'lishni unutmang do'stlar. Va mana bu yerda yana 1 yoshardan o'tgan tanalarni ko'rsatamiz. 5 million so'm baho qo'yilyapti. Hozirda 4 million 100 ming so'm savdosi bo'lib turibdi mana ko'rishingiz mumkin. Agar mol qilama desangiz mol qilishga arziydigan tanachalardan mana hali 1 yoshardan endi o'tgan. Mana bu do'stlar mana shu 1 yoshardan o'tgan tanachalarimizni 10,5 million so'm. 10,5mi? Ha, uchovi 10,5 millionga berilmayapti do'stlar mana. Ko'rib turibsiz. Do'stlar, sotilgan mollarni ham syomkasini boshladik. Mana shu qizimiz va mana bu yoqda ikkalasi qanchaga 17mi? 17 millionga mana shu uchalasi sotildi, ko'rishingiz mumkin. Boqma o'qishchalar.
Kaç oldunuz? 84. 8 milyon 400 gibi bir sigirimiz. En abala sigir satıp alındı dostlar. Satılgan mallardı. Boşladık. Bana şu kızımıza 13 yarım milyonu satılıptı bana. Görüşürüz bundan. Bakılgan koruyor kızımız. Bunun için yonkasıyam çıkıverdi. 13 yarım milyonu satıldı. Şu opket etken kızımıza 8 milyon 200 gibi satıldı dostlar. Aşırıda satılgan mallardı. Baylak koyuştu hazırdı. Bunlar da narhlarını sonra ötüp etmemiz. Maaşı öküzümüzden 7 milyon 100 ge yırtılardan soturdu. Ona saat 9 ge harap yürü yaptı. Yırtılardan mallar soturdu. Şimdi boşladı.